Dada, tabriklang, keliningiz bir haftalik homilador bo'libdi. Endi nevarali bo'lasiz. Ye, o'g'lim, zo'r bo'libdi-ku. A bo'lmasa kelin bitta ovqat qilsin, choy ichamiz. E, jillimisiz dada, mumkin emas. Bunga doktor aytdi. Umuman hech narsa ichish etish mumkin emas, faqat yotish kerak. Tavba qildim, hozirgi kelinlar tegma nozik bo'lgan. Oldingi kelinlar qanday ayt? Dadajon, Ha, kelin. men paxta yerga ishlashga ketdim. Ay, ha, yaxshi borib keling. Ey, shu kelin bir kuni paxta yerini ichida tug'masa bo'ldi-da. Oling dadajon. Ye, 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 kelin, nima bu? Paxta yerda tug'dim, qo'shnilar yordam berdi. Yebi, o'g'ilmi, qizmi? Bilmayman, qaramadim. Ye, he, aytdim-ku shu kelin bir kuni paxta yerida tug'adi deb. Kelin yaxshi o'tiribsizmi? Bering bachangizni, men qarayman, siz bor ishlaringizni qiling. Dadajon, o'zi bachani sizga bersam yig'laydi, ko'p yig'lasa черепной bo'ladi, o'zim qarayman. Черепной? Kelin, bachangiz yig'layapti, bachangizga qarang. Ha, bacha ko'p yig'lasa o'pkasi kengayadi. Ishlarimni bo'lib keyin qarayman. Ay, o'zingiz bilasiz. Xotin, yaxshimisan? Nimadir yegasim kelyaptimi? Shashlik olib kelaymi? Kelin, nima bo'ldi? Ana shu siz kecha kechqurun o'g'illara suv septirgansiz, shamollagan mana. Yotibdi endi. Yebi, hozirgi kelinlar balli tegma nozik bo'lgan. Bitta suv sepaniga shamolladim endi. Kelin, hormang, charchamadingizmi? Yo'q, yo'q, dadajon Mana charchamadim. qarang, bu loyingiz sal kamlik qilam demang, yana bir chiqarishingiz kerak. Tamom dadajon, qoraman hozir. Давай, tezlashing kelin, молодец.